mana bu haqiqatda bütün O'zbekistonimizda, bütün viloyatlarimizda mana 1-iyun, ya'ni xalqaro bolalarni himoya qilish kuni nishonlanmoqda. Xuddi shunday bugun tumanimizda ham mana yangi Bo'ston mahallasida ham bu bayramni nishonlab turibdi birgalikda. Hamma bolajonlarni mana o'zim nomimdan qolaversa mana to'rtta rahbar nomidan muborakbod etaman. Bugün 1-iyun kuni. Dalalarni xalqaro himoya qilish kuni arafasida, katta bayram arafasida yangi Bo'stonlarning azaliy orzusi. 30 yildan beri orzu qilib kelayotgan maktabgacha ta'lim muassasasi ishga tushirildi. Buning uchun biz tumanimiz hokimi Dishodjon Jalilov va quruvchilar tashkiloti otabeklarga xalqimiz nomidan, mahalla fuqarolar yig'ini nomidan, ot shu yerdagi yashayotgan fuqarolar nomidan kattadan katta rahmat aytamiz.